Assalomu alaykum. Sizlar Mr. English Akademiyasining Murphy uchun maxsus mavzulashtirilgan onlayn darslar audiosini tinglamoqdasiz. Demak, boshladik. Bugun o'tadigan mavzuyimiz o'tgan mavzuning davomi, ya'ni present simple'ning negativ holati. 6-chi unit. Xo'p, kirish qismini qo'yamiz. Present simple'ni ko'rib chiqqandik. Demak, u doimiy ravishda takrorlanib turadigan harakatlar edi. Uni o'zimizcha qoidalarga bo'lgan holatda o'rganib chiqqan bo'ldik. Bugun endi uning inkor shaklini o'tamiz. Esingizda bo'lsa, to be mavzusini o'tganimizda shunchaki uni present continuousga joriy qilib not degan qo'shimchani qo'shib qo'ygandik. Shu bilan muammo hal bo'lgan edi. Ana endi ko'ramiz. Bugun esa bu bizga to be yordam bera olmaydi. Va esingizda bo'lsa, to be bu yordamchi fe'l edi. Endi bizga yana bitta shunday yordamchi fe'l kerak bo'ladi. Inglizlar o'ylashgan, hadi to be ni olaveramizmi, yordamchi fe'l qilib, bir-biridan farqlash qiyin bo'lib qolyapti, deyishganda, keyin aytishgan, keylar bir qisqaroq so'zni, masalan, to be, ya'ni be o'zi bo'lmoq degani edi. Be holatda endi biz ham yana bir qisqaroq so'zni olamizda, o'shani shu present simple'ga inkor shakl uchun qo'shamiz deyishgan. Qaysi so'zni olamiz degan? Bitta aqllisi, keyin ichida bitta undan ham aqlliroq bo'lgan kelinglar do degan so'zni yordamchi fe'l qilib olamiz degan. Keyin mundoq o'ylab qarasa, haqiqatan ham qisqagina so'z va unga notni qo'shib gapirish ancha osonroq ekan. Ha, bo'pti degan negativ holatiga, demak, do ni olamizda, shu bilan muammoni hal qilamiz degan. Shunday qilib, do present simple'ning inkor shakli uchun yordamchi fe'lga aylanib qolgan. Formulasi subject plus do plus not plus verb plus complement. Keyin qaraydigan bo'lsak, xo'p, kitobga tusha qolaylik. Yaxshiroq tushunishga omil bo'ladi. Ko'ramiz, demak, kitobni qaraymiz. Kitobga qaraydigan bo'lsak, ikkita ayol turibdi. Have a cigarette. Sigaret chekasmi deyapti. No thanks, I don't smoke. Ya'ni nima deyapti? Demak, bularda bittasi yaxshi ayol, bittasi yomon ayol deb o'ylayotganlar adashadi. Bularni bittasi sigaret chekadi, sigaret uzatayotgani, ikkinchisi esa nos chekadi. Ikkalasi ham yaxshi ayol emas, taniydiganlar aytishgan. Ko'ramiz, demak, bu aytayapti. Have a cigarette? Sigaret chekasmi? No thanks, I don't smoke. Ya'ni do notni ko'pincha odatda qisqartirib gapirishadi. Shunaqa not qilib don't holatida. Shuning uchun ham bu yerda bu ham qisqartirib aytayapti. No thanks, yo rahmat, I don't smoke. Men chekmayman deyapti. Men umuman olganda sigaret chekmayman deyapti. Demak, endi tinglovchi bundan nimani tushundi? Demak, u doimiy ravishda o'zi sigaret chekmaydi. Shuning uchun ham tinglovchi buni tushunib turib, keyin sigaret bermagan. Xo'p, qaraymiz. Endi pastga kelyapti. She doesn't smoke. Endi she keldi, lekin smoke ga s qo'shilish kerak edi. Bizning avvalgi qoidamiz bo'yicha, lekin s qo'shilmadi. Chunki nima bo'ldi? Do olib qo'ydi xuddi o'sha s ni. Shuning uchun ham doesn't smoke bo'lyapti. Demak, s faqat bittaga qo'shilish kerak edi va o'sha bitta fe'lga va o'sha bitta fe'l yordamchi fe'l deb olindida. Shu do ga s qo'shishdan does degan yordamchi fe'l paydo bo'ldi. Shuning uchun ham formulada subject plus do does deyilyapti. Demak, does qayerdan kelib chiqqan? Do dan kelib chiqqan. Plus not plus verb plus complementar kelyapti. Demak, does kelgan joyda, ya'ni present simple ni inkor shaklida hamda so'roq shaklini ham ko'ramiz. So'roq shaklida hech qachon fe'lga s qo'shilmaydi. Faqatgina yordamchi fe'l olib qo'yganligi sababli. Demak, do o'ziga s'ni olib qo'ydi fe'ldan, verbdan va shuning uchun ham does bo'ldi. Endi bitta s bor edi xolos, endi verb s'siz bo'lib qoldi, do esa s'li bo'lib qoldi. Demak, hozir jadvalda pastda ko'rganingizda ham buni yaxshiroq tushunib ketasiz. Jadvalga qaraymiz. IVUZ'ga demak, work, play, do, like ahamiyat qilgan bo'lsangiz, fe'llar o'z holicha kelyapti, ya'ni bu pozitiv shakli o'tgan mavzu. He, she, it, bunga esa fe'lga s qo'shilyapti. O'tgan mavzu he, she, it da fe'lga s qo'shish kerak. Endi negativ holatidachi?
Ko'ramiz. IV yuzaga do to'g'ri kelsinda, keyin not qo'shsam deyapti va fe'l o'z holatiga kelaversin. Work, play, do, like. Lekin he she itda endi do esni olib qo'ysinlar deyapti, ya'ni he she it does not, doesn't. Yana unda ham fe'l o'z holatiga kelaversin deyapti. Nimaga fe'lga es qo'shilmayapti he she itda? Chunki to'pa to'g'ri do esni olib qo'ydi, shuning uchun ham does paydo bo'ldi. O, rasm qolib ketibdi. Sevimli rasmlarimizdan biri. Xo'p, bratan yotibdi. Qayerda yotibdi bu? Hindistonda. Qayerdan bildik? Chunki ko'rib turibsizlar, naryoqdagi daraxt faqat Hindistonda o'sadi. Shu yerdan bildik, buni Hindistonda yotganligini. Bu nima deyapti? I am rich deyapti. Men boyman deyapti. Nimaga e qo'ymadi? Bir eslab qo'yaylik. I am a rich bo'lish kerak emasmidi? Yo'q, bo'lish kerak emas edi, chunki rich bu sifat. A bilan n faqat otlar oldidan qo'yiladi. I don't work, men ishlamayman deyapti. Demak, bunga mazzada. Yo, otibdi, demak bu qachon ishlamaydi? Umuman ishlamaydi u. Qayerdan bildik? Formulaga tushyapti. I do not work, men ishlamayman. Endi pastda muallif nomidan ketyapti. He doesn't work, u ishlamaydi. Qachon? Doimiy ravishda. Nima uchun work es qo'shmadi? Chunki das keldi. Do esni ob oldi. Tushunarlimi? Rahmat. Davom etamiz, gaplarga tushyapmiz. I drink coffee, but I don't drink tea. Men kofe ichaman, lekin choy ichmayman. Qachon kofe ichadi? Demak, doimiy ravishda kofe ichib turadi, lekin choy ichmaydi. Qachon? Doimiy ravishda umuman choy ichmaydi u. Qayerdan bildik? Birinchisi o'z holatisi, ikkinchisi not bilan keldi. Keyingisi Sue drinks tea. Sue choy ichadi. Nima uchun s qo'shdi drinkka? Chunki Sue she'ga o'tib qoladi. To'g'rimi? Qiz bola, shuning uchun ham subjektga she'ga o'tadi. He she'ga esa s qo'shilishi kerak edi. But she doesn't drink coffee. Endi bu yerda ham drink, u yerda ham drink. Lekin bu drinkka nimaga s qo'shmadi? To'ppa to'g'ri. Das keldi. Do esni olib qo'ydi va not bilan kelyapti. Demak, yana xulosalab qo'yyapmiz. Inkor shaklida present simple'da hech qachon fe'lga es qo'shilmaydi. Chunki shundoq ham yordamchi fe'l esni olib bo'lib dasga aylanib qoldi. Shunga o'xshagan narsalar, xo'p, bu yerda tarjima qildik. Buni qila olasiz. Demak, bunisini Rice doesn't grow in cold countries. Guruch sovuq mamlakatlarda o'smaydi. Tabiat qoidasi, o'tgan mavzuda ko'rgandik bunaqa narsani. Demak, nima uchun growga s qo'shmadi? Chunki rice itda edi, s qo'shish kerak edi, lekin qo'shmadi, chunki does ob qo'ydi. Shunga o'xshagan narsalar. We don't know many people in this town. Biz ko'pgina odamlarni bilmaymiz bu shaharda, deyapti. Demak, bular o'zi umuman olganda, ya'ni general trust, ko'pgina odamlarni bilmas ekan bular. Pastda ko'rga hassa kelyapti. Ya'ni aytayapti, IV yuzaga don't ishlat, he she itga doesn't ishlat deyapti. Biz buni o'tib oldik, sizlarga qaytadan eslatib qo'yyapti. Demak, esingizdan chiqsa, siz maqolni rasvo qilgan bo'lasiz. Ya'ni ko'ram hassasini bir marta yo'qotadi. Tepada yo'qotib, endi ham ya'ni yo'qotishni boshlayotgan bo'lsangiz, ya'ni das qo'yishda esdan chiqarib yoki like ga es qo'shib qo'yadigan bo'lsangiz, xullas shunaqa muammolar bo'lsa, demak, siz qoidani, ya'ni maqolni buzyapsiz. Pastda yana shuning isbotini beryapti. I don't like Fred. Men Fredni yoqtirmayman. Present simple, doimiy ravishda o'zimni yoqtirmaydi ekan. And Fred doesn't like me. Va Fred meni yoqtirmaydi. Demak, bular rayh bir-biri bilan, u ham buni, bu ham buni yoqtirmaydi. Muammo hal bo'lib ketgan. Tushunarli bo'lyapti degan umiddaman. Sizlar Miss English Academy'sining Murphy uchun mavzulashtirilgan audiosini tinglamoqdasiz. Demak, o'ng tomondagi mashqlarni ishlab, xudo xolasi joy-joyi qo'yib bo'lganingizdan keyin va biz bergan hikoyani tarjima qilib, uni tahlilini gruppada ko'rib bo'lganimizdan keyin bu mavzularni chotki tushunib oldasiz degan umiddamiz. Agar shunda ham tushunmayotgan bo'lsangiz, demak, muammo boshqa joyda. E'tiboringiz uchun rahmat.